Assalomu alaykum. Bizni kutganlarga yoki tasodifan ko'rib qolganlarga. Sizlar bilan Telebiron ko'rsatuvi va men Odina To'xtasinova. Hamkorimiz mazali, mevali, yoqimli tango saqichlari. Demak, biz boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Necha yoshdasiz? 6. Sizchi? Ay, bu 4. O'zim aytdim-ku. Nimaga siz ayta olmaysiz? O'zingiz. Men o'zim kichkinamanda. Nima tayyorlab keldinglar? Men aslida tayyor qildim. Barakala, sizdan boshlaymizmi unda? 1 2 3 Appa wozu wozu hay White diamond in the sky. Sizda nomeringiz bormi? Ha, nomerim bor. Necha? Nima qilasizlar? Kelamiz. Liskaya. Kelamiz. Mehmonga kelasizlarmi? Bo'ldi. Dilshodaga ham birov ketdi-ku mehmonga. A undan ko'ra, nomerimni nima qilasizlar? Hozir men bilan keta qolinglar. Qizingiz yo'qmi? Qizim yo'q. Eringiz yo'qmi? Jasurbek, qayerdan keldingiz? Uyda keldim, uyda. Uyingiz qayerda? Uzoqda qolib ketdi uyim. Rost saqlli bola ekansiz, a? Oyingizni nimaga yaxshi ko'rasiz? Oyim meni olib ketadi. Oyizlar sizni olib ketadilar. Lekin oyizni nimaga yaxshi ko'rasiz? Menga ovqatlab beradi. Yana-chi? Pichinida beradi. Tarakamasi. Sasika yesi mikrobli chiqadi. Anaqa mikrobga. Ayam ko'rsatdi-yu boy telefonda. Ha. Katta bo'lsanglar, kim bo'lmoqchisizlar? Doktor. Doktor. Men Spider-Man. Spider-Man nima degani? Et, et. Hop. Tepaga chiqadi degani. Bunda kichik qiladi yo'sarisini. Xolavatdi. Hop, bolalar, chuqur joylarda nimalar bo'ladi? Chuqur joylarda aniq hamma so'kadi. Bu yuzi bugun cho'nqi. Cho'nqonaga bordik. Ki olib ketib qoladi odamlar. Choyxonaga? Choyxonada nima qildinglar keyin? Bu choy ichdik, ovqat yedik, qatdik. Men xuladim, Fotima xuladi. Hozir magazinga borib yangi kiyim oldik. Rostdan-a? Eski kiyim emasmi bu? Ayza berdilarmi? Yo'q. Ha? Papa. She'r aytib beray. Ha. Dojdik, dojdik, ni dojdi, ni dojdi, tu podojdi, vichi, vichi, солнышко, золотое домышко, я радугу, дугу-гу, повернемся по мигу. Qizim yo'q, o'g'lim bor faqat. Bo'lmasa, padi bilan nima, ukam, ikomiz, ukamiz deb qo'ying. Olib keting. Bittasi qiz bola. Tas qiz bolami olib ketaveringmi keyin? Tas o'g'il bola. Yo'maga faqat qiz bola kerak. A? Qiz bola yomon bola, o'g'il bolalar yaxshi bo'ladi. Qiz bola yaxshi bo'ladi. Qiz bola emas, o'g'il bola garangmisa, o'g'il bola ayasiga yordam beradi. Qiz bola bizani butiradi, jirtilloq bo'ladi. Bir xillari yaxshi bo'ladi. Deb siz mana qiz bolasiz, yomonmisiz? A? Mana siz ham qiz bolasiz-ku. Nisizdan chiqib qoldi? Men unaqa jirtilloq qizlarga o'xshamayman. Sal tintib bo'lib qolaman, ismimdan chiqib qoladi. Men ham o'g'il bola bo'lib tug'ilgim keladi, yaxshi bo'lib. Nega? Faqat men prinsim bor-da. Prinsiz bormi? Qiz bolani qo'shig'ini, qiz bolani yoqtirmayman. Robot odamlarga nimaga kerak? Ishlarini qilib berish. Odammi, o'ziga ish qolmasa, nima qiladi? Ish yoqmagani uchun maza qilib dam oladi. Faqat uyda yotib dam olsa, unda o'qish ham keragi yo'q ekanda. Keragi yo'q. Siz misol uchun ishini artayotganingizni, ishini artmoqchi bo'lsangiz, ishini yarmini artib, polni artib ketdingiz-ku. To'g'rimi? To'g'ri. Yo'q, misol uchun aytdim-da, men shunaqa ishlarga kerak. Bunaqa qilsa bo'ladimi? Bola dars qilsa, robot ishlar, ish qilsa. U ham bo'ladi. Agar sizlarni shaxsiy robotingizlar bo'lsa, ismini nima qo'yardinglar? Mana ayting. Alambayevna. Kim? Alambayevna. Kim u? O'zi, prosta.
robotni oti nima desa, Alambayevna deysizmi? Men qiz bola robotni olganimda. Alambayevna yoki anaqa? Qiz bola robotni olganimda odamlarning otidan aytamanda. Xo'p. Nozima deb chaqirardilar. Nozima. Sizchi? Bo'pti. Xo'jayin. Qanaqa qilib, u sizning ishchingiz-ku. Men xo'jayin deysiz uni. Xizmatkordim. Siz yig'loqimisiz? Ikkita yaram bor. Yaram o'z ko'rsatgan paytmas gapir. Voy. Akasini uradimi? Kim yig'loq qo'ydi? Magazindan yotiladigan emas. Bu ajdimjonatdan maktabda bir telefonlarni to'rib o'tirganimda da asat o'rtoqlari bordi, qitmir. Ajdimjonatdan boshini olib qo'ydilar. Siz o'rtog'ingizga qanaqa qilib yordam berdingiz? Boshini dori qildim. Nima dori qildingiz? Qon yo'q qiladigan qon. O'zingizni tanidingizmi? Tanimadingizmi? Televizor ko'rmaysizmi? Televizorda faqat telefonni so'rab, odam telefonlarni. Bugun ko'rdingizmi? Bugun Gulshodan ko'rdim. Hayvonlarga dum nimaga kerak? Daraxtga osilib turadi, chupiga dumi bilan. Qaysi hayvon? Maymun. Maymun. Gorilla maymun hammas. Gorillani dumi yo'q. Qattiq baqirishi bilasizmi? Baqirishi bilasizmi? Qani bitta baqirib ko'rasizmi? Baqirishi bilasizmi? 1 2 3 Baqirishi kirmaydi-ku. Sher bilasizmi? Aytib berasizmi? Boshladik. Husn axloqi zor muttaloqs emish. Jonim bilan ko'nglimga balog'is emish. Fahm ayladim endi bobro ish ichra. Ko'zim qorong'on qora ko'z emish. Barakalla. Bu g'azalni kim aytgan? Zog'ida opam. Ko'chadagi Zog'ida opam menga she'r bergan. Siz bilan kim ko'proq o'ynaydi? Hech kim bitta o'zim. Nimaga oyizlar, adezlar o'ynamaydilar? Voy odam oyimni qonlardilar, ichki bor qatta o'ynaydilar yoki bo'lmaganda o'rta tushib o'ynardilar. Adam o'ynamaydilar, adam yotadilar, ishlaydilar, telefon ko'radilar, kelib ovqatlanadilar. Men bitta o'zim adam bor paytlarda uyalib ayvonga borib buvim yonlarida o'ynaymanda. Keyin xulidan payt bo'lganda bu yoqqa kelib o'zim xulayman. Dadangiz nima ish qiladilar? Adam pal-pal o'ynaydi. Har kuni kelmaydilar. Hozir ham biz taksida keldik. Adam olib kelmadilar bizani. Olib kelmadilarmi? Ishlari ko'p turdi. Ishlari ko'p emas, o'zlari yotib qolyaptilar. Qayerda yotib qolyaptilar? Ishxonada. Ishxonadami? Ko'chada o'zingiz yolg'iz yura olasizmi? Yolg'iz yursam qo'rqaman. Nimadan qo'rqasiz? Bizda tumanlarda bo'mish ko'pda. Bo'mish degani nima degani? Bo'mish degani birinchi odam bo'ladi, keyin ko'p aroq ichaveradi, sigaret chekib, keyin xotini ketib bo'mish bo'lib yuradi. Yaxshi kiyimi bo'lmaydi, hamma joy yirtiq bo'ladi. Sizni televizorda ko'rib turishgan bo'lsa, nima degan bo'lardingiz? Ular televizor yo'q, qayerdan ko'radi? Men bilan keta qoling. Mana oyim yig'laydi, mana oyim. Nima deb yig'laydilar? Adam oyimni sochini bunday qilib tortadi. Ki uradi, mana shunda pachoqlab uradi. Siz nima qilasiz o'sha paytda? Menchi pistoletimni olib pau qilaman. Ki mana oyim doktor bo'ladi. Oyim adamni ga ukol qiladi, keyin yig'laydi adam. Bog'chadan keyin qayerga borasiz? Kartega. Yo'q, bog'cha tugagandan keyin. O'shada kartega boraman. Karatega. Nimaga yig'lab yuribsiz? Endigina borganimda qo'rqoq edim. Endi bosh qo'rqmasman. Yangi borganingizda yig'laganmidingiz? Ha, endigina hal bo'lmagan. Bir kunda necha marta yig'laysiz? Kunlarni har doim 2 marta. Uyda urishsam yig'lab beraman, lekin jim bo'lishadi. Jim bo'lishadimi?
چونکی من آیم یشکرم آیزلن یشکرسم آیم من سیبم ادم سیبم همم سیبم برکلا زور قزه کنسیز دیسیز من یه فرقی آمن چونکی بلوگر قز من کو سیز بلوگر مسیز؟ کنیشنه آی من بلمب من سیز سیزم بلوگرلیگیز بلوام من چونکی سیز اینستگرام ده کوبس کو بی تربیه بلن تربیه سیز نمه فرق بار؟ بی تربیه بلن تربیه‌سیز بر خل برکلی عقلی قز سیز سیز بلا سیز مشونه؟ انا تربیه‌لی دیگنه اورمه دیگن چرایلی ببیره دیگن یا انا وله دیگن مثلا سیز گیوخ شگن ما؟ فرزندلرینگیزنی کورساتوده اشتراکی چینه خاخلسنگیز بزنی اینترنت ترموخلرده کزتی بارین یعنی کورشکونچه؟